Men sog'indim. Og'ir ayriliqda sog'indim men. Uni necha yildan beri faqat tushimda ko'raman. Men o'z vatanim. Qadrli o'zbek zamonimni sog'indim. Men axir farg'onalikman. Farg'onada tug'ildim. Farg'onada yashadim. Bo'ldim. Men ezgulik, mehr, hayot va pazandalikni o'rgandim. Mana necha yildirki menga qadrdon bo'lgan o'zbek qishlog'asini boshqa mamlakatlarda taqrib kelmoqdaman. Qaytish vaqti keldi. Va men qaytayapman. Internet tarmoqlari sun'iy yo'ldosh aloqasi orqali men sizlarga qaytayapman. Mening qadrli yurtdoshlarim, qadrli o'zbekistonliklar, men Stalin Xankishiyev. Men usta oshpozman. Oshpazlik bo'yicha kitoblar muallifi. Men Rossiya televiziyasidagi ko'p yillik Kazan Mangal dasturining boshlovchisiman. Endi mening dasturim har haftada UzReport TV telekanalida efirga uzatib boriladi. Har juma kechasi men sizni yangi retsept bilan tanishtiraman. Va bu ko'rsatuv har yakshanbada tushlikdan oldin takroriy efirga beriladi. Men siz bilan birgalikda taom tayyorlanishini, birgalikda o'rganishni va birgalikda dunyoning pazandalik xazinasini kash etishni istayman. Shunda bilishingizni xohlayman. Men Stalin Xankishiyev uchun pazandalik dunyo markazi O'zbekistonda joylashgan. Sizni qanday sovg'a kutayotganini bilishni istaysizmi? Bu holda UzReport TV telekanalida yangi Kazan Mangal ko'rsatuvini o'tkazib yubormang.